Assalomu alaykum, do'stlar. Men Aruhan Allabergenova, Siberian Wellness konsultanti. Bugun sizlarga Klub 1000 dasturi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Siberian Wellness kompaniyasining Klub 1000 dasturi faol hamkorlar uchun maxsus motivatsion loyiha bo'lib, har oy 1000 ballik aylanma qilgan sheriklar qo'shimcha imtiyozlarga ega bo'ladilar. Mana bu Klub 1000 dasturi. Bu Klub 1000 dasturida faqat hamkorlar ishtirok etadi deb aytdim. Buda ishtirok etish uchun har oyda 200 balldan kam bo'lmagan aylanma qilishingiz kerak bo'ladi. Agarda siz mijozlar bilan birgalikda 500 ball qilsangiz, kompaniya sizga bitta qorparcha beradi. Agarda 1000 ballik товарооборот qilsangiz, ikkita qorparcha beriladi kompaniyamiz tomonidan. Shunday qilib har oyda qorparchalarni yig'ib borasiz. Mana agarda 6 ta qorparcha yig'sangiz, 1 million so'mlik sertifikat beriladi va uni kompaniyamizning hid mahsulotlaridan olib olishingiz mumkin bo'ladi shu 1 million so'mga. Agarda 9 ta qorparcha yig'sangiz, 1 million 500 ming so'mlik sertifikat beriladi. 12 ta qorparcha yig'sangiz, 2 million 700 ming so'mlik sertifikat. 18 ta qorparcha yig'sangiz esa 4 million so'mlik sertifikat beriladi. Va 24 ta qorparcha yig'sangiz, 5 million 700 ming so'mlik sertifikatni qo'lga kiritasiz va shu sertifikatga xohlagan mahsulotlaringizni olib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana Klub 1000ning afzalliklari. Klub 1000 bu nafaqat yuqori natija, balki shaxsiy rivojlanish, moliyaviy o'sish va yangi imkoniyatlar eshigidir. Shunday qilib, bugungi Klub 1000 haqidagi videomni tugataman. Agarda videom yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha, xayr.